İctimai hayatımızda uy rozg'or buyumlarimizni, liboslarimizni chiroyli gullarga bezab turgan kashtalarimiz milliy brendlarimizdan biri hisoblanadi. Biz ayni damda respublikamizning eng go'zal go'shalaridan biri Surxondaryo viloyatidamiz va Surxondaryo viloyatining brend tumanlaridan biri Boysundamiz. Hormang, Feruza opa charchamayapsizmi? Rahmat. Charchamayapman. O'zingiz yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi. Qarang, shunaqa tog'larning orasida shunaqa chiroyli joyda yana bunday mo'jazgina markazi bo'lishi bu albatta odamni ko'zini quvontiradigan joy bo'libdi. Feruza opa, bolaligimizdan eslayman, onamlarning sandiqlarida mana shunday chiroyli dastirmonlar bo'lardi-da. Chetlariga gul, bahor yoki hattoki otamlarning ismlari yozilgan dastirmonlarni ham ko'rganimda, voy, ojon, bu qayerdan desam, biz shu yoshligimizda mana shunday kashtalar tikib katta bo'lganmiz. Va keyinchalik har bir qizni sandig'ida o'zini sarpasi uchun shunaqa narsalar bo'lishi shart bo'lgan. Bugunga kelib yo'qolib ketgan deb aytdilar. Haqiqatan ham mana biz onalarimiz bilgan narsalarni hozir biz bilmaymiz, lekin siz bu markaz bilan shu narsani keyingi yoshlarga, bugungi kunga ham hattoki yetkazib bermoqchisiz. To'g'ri aytasiz, chunki yo'qolib borayotgan urf-odatlarimiz, tikiladigan kashtalarimiz, saqlab qoladigan narsalarimiz juda ko'p. Haqiqatan ham bo'lgan bu kashtachilik juda ham bir o'ziga yarasha mashaqqati bilan birga go'zal hunar. Qarang, hozirgi mana biz o'tirgan o'tovni ham rang-barangligi, bu yerdagi kashtalar xuddi tashqarida qanday havoligini, hattoki qaysi fasilligini esingizdan chiqaradigan darajada chiroyli. Bahor, gullarni bir his qildiradi insonga. Surxondaryo, Qashqadaryo kashtalarida o'sha yorqinlik, jilosi, rang-barangligi ajralib turadi boshqa vohalarga nisbatan. Kashtalari juda ham yorqin, o'ziga e'tiborni ko'proq jalb qilishga ko'zni o'ynatadigan darajada jilo beradigan kashtalar. Biz issiq o'lka hisoblanamiz. Ya'ni Surxondaryo, Qashqadaryo iqlimi jihatdan ham juda issiq. Yorqinligi, erta bahor kelishligi o'shalarni ham kashtalarimizga aks ettiradi. Har birta kashtalarni. Albatta, ko'pchilik umuman yurtimizda kashta deganda Nur ota ko'z oldimizga keladi. Navoiy viloyati, Nur ota tumanida kashtachiligi bilan mashhur bo'lgan tumanlardan biri-da. Bugungi kunda mana shu Boysunda ham kashtachilik o'ziga yarasha, hattoki mana bunday bir-biridan ajoyib kiyimlarimiz va doppilar, yana Boysunda to'ldirma degan doppi bor deb aytishdi. To'g'ri, bizlarda kashtachiligimiz boshqa vohalarda kashtachiligiga nisbatan juda ham boshqacha. To'ldirma tikilishimiz bor, bostirma choklarimiz bor, bigiz usulda tikiladigan, bizlar ham Nurotaga o'xshagan kashta tikamiz, lekin bizlarda bigiz usuli, u yo'rma boshqacharoq talqin qilinadi. Shuni so'ramoqchi edim, shu Nurotadan nimasi bilan farq qiladi? Tikishi bilan. Ya'ni ular bigizda tikishsa, biz qo'lda ignada tikamiz. Bostirma choklar asosida tikiladigan kashtalarimiz juda ko'p. Demak, bir-biridan yaxshigina farq qilar ekanda. Har bitta tumanimizning o'zini kashtasi bor. O'zini ornamenti, tikish jarayoni umuman boshqacha naqshlar bilan ajralib turadi. Farqlay olasiz demoqchiman. Mana bu kashtamiz oyna xalta hisoblanadi. Zamonlar osha desam ham to'g'riroq bo'ladi. Bular kelin bo'lib tushib borgandan keyin oynani ustini yopish uchun foydalanilgan. Agar e'tibor berib qarasangiz, nusxalari ham, tikilish jarayonlari ham boshqa kashtalardan farq qiladi.
Hazır bu aynen nima ma'noni anglatadigan gul? Bu oy, chunki men chimilliqqa kirishdan oldin o'zingiz bilasiz, oynalarni usti yopilgan. Yopilgan o'sha paytda. O'sha paytlarda. Naqshlari bo'lsa, mana agar hisoblab chiqsangiz, 24 ta oyni belgisini bildiradigan uzorlarimiz, ornamentlarimiz bor. E'tibor berib qaragansangiz ham rangsiz. Örnekte oylarda bildiradigan mana naqshlarimiz, uzorlarimiz bor. Yurzapa bu markazingiz o'zi kichkina bo'lsa-da, o'zi bir olam ma'no anglatadigan kashtalarni jamlagan ekansiz. Sizga o'zga eng yoqadigani va eng yorqini bularning orasida qaysi deb hisoblaysiz? Keling, sizga ko'rsataman. Mana bu kashtamiz. Bu kashtamiz o'sha kelin bilan kuyov unashtirishdan oldin bo'ladigan kashta. Bir tomoni kelin tomon, ikkinchi tomoni kuyov tomon. Ularda oilasi birlashtirib bitta butun oilani yangi oila tashkil qilayotgan haqida ma'lumot beradi. Atrofidagi gullari, farzandlari ko'p bo'lishini, umri uzoq bo'lishini bildiradigan kashta hisoblanadi. Hozir siz aytib turibsiz, men bu kashtaga qarab xuddi buni yuqorida aytganingizdek o'qiyotgandekman. To'g'ri yo'lda yurishini desangiz, to'g'ri yo'llar bor. Farzandli bo'lib, vali-juvali bo'lsin degan ma'no bor deganingizda, mana bir-biriga ulangan katta kichik gullar, xuddi oilasi baxtga to'lsin degandek yorqin rangli yana boshqa turdagi gullarni ham ko'rishimiz mumkin. Haqiqatan ham aziz tomoshabinlar, har bir kashtaga qaraganingizda bemalol uning ma'nosini o'qib olsangiz bo'lar ekan. Bu yerda kashta tili bilan qandaydir bir voqea yozilgan desak to'g'ri bo'ladi-ku. Bu yerdagi devorpo'shlar ichida menga eng yoqqani aynan mana shunisi bo'ldi. Chunki bu baxtli oila ramzi deb aytishdi. Bu yerda ikkita quda tomon va to'ydan keyingi yosh oilani birga bo'lgan ramzi. Ikkita quda tomonda ko'k, och ko'k, qora, qizil, siyoh ranglardan foydalanilgan. Kelin kuyovlarniki desa oq, sariq, qizil, mana shunga o'xshash yorqin ranglardan. Demak, bir qarashda haqiqatan ham baxtli oilani ramzi ekan deb o'ylashimiz mumkin. Hozir biz ko'rib turgan mana bu devor poshta juda ham chiroyli rang-barang gullarni ko'rishimiz mumkin. Albatta, buni ham o'ziga yarasha ma'nosi bor. Bu devor poshtni qachon tikilganini ham bilishimiz mumkin bo'ladi, qachonki biz uni bodom gullariga ahamiyat bersak. Bu yerda ikkita oy shaklini ko'rishimiz mumkin va u ikkita butun oila va o'rtasida gullar. Hozir aytganimizdek, unashtiruvi bo'layotgan oilani ramzi tikilgan kashtani ko'rdik. Bu esa ana shu oilani butunligi. Demak, lola gullar, bodom gullarga ahamiyat bersak, bu devor posh bahor faslida tikilgan deb aytib turibdi. Va undagi har bir kashta gullar o'zgarish ma'no bor deb aytdik. Demak, bu har bir insonni uyda bo'lishi kerak bo'lgan baxtli oila ramzi, ya'ni mehmonxonalarga osiladigan devor posh. Egnimdagi mana bu yorqin rangli libosni o'sha paytda boysun ayollari, ya'ni yosh kelinchaklardan tortib 35-40 yoshgacha bo'lgan ayollar kiyishgan. Bu kiyimlarni ham o'ziga yarasha ramzi bo'lgan, ayniqsa bosh kiyimlarni. Bosh kiyimni qavati qancha ko'p bo'lsa, bu ayol shuncha baland oilani, ya'ni zodagon oilaning ayoli hisoblangan. Hozir boshimda 9 qavatli bosh kiyim. Bu o'rta hol ayolning kiyimi. Va yana ularning kiyimlari ustki liboslardan ham ajratilgan. Zodagon oilaning ayollari 7 qavatgacha ustma-ust kiyim kiygan ekan. Oddiy ayollar esa 4 qavatgacha. Qarang, o'sha paytda ham bugungi kundagidek urf, ya'ni moda bo'lgan. We'll be right back.
Bugungi ko'rsatuvimizda Surxondaryo viloyatining Boysun tumanini madaniy qadriyatlarni o'zida aks etgan kashtalarni qisman bo'lsa-da sizga ko'rsatishga harakat qildik. Albatta, bu madaniy merosni kelajak avlodga qoldirishda firozopadek fidoilarga ehtiyojimiz bor. Chunki bular bizning milliy brendlarimiz. Aziz tomoshabinlar, ko'rganingiz milliy brend ko'rsatuvi edi. O'zingizni qalbingizga yaqin insonlar uchun ehtiyot qiling.